Hurmatli kuzatuvchilarimiz, qarang. Bu yuzukni otamiz onamizga sovg'a qilyaptilar. Bu komplektimizni esa farzandlari onasiga sovg'a qilyaptilar. Ertaga onamizni tug'ilgan kunlari ekan. Bu shunday baxt hammaga nasib qilsin. Российский sifatli tilla har ikkalasi ham. Albatta tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Otam bilan baxtli bo'ling. Rahmat. Tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarga baxtingizga bizlardan ham yetirgay. Sog' bo'linglar. Sog' Sog' bo'lasizlar. Allohdan qaysi xizmatlar. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, qarang, buni bizadan 4 million 850 ming so'mga olganlar. Hozirgi vaqtda buni narxi deyarli 10 million so'm bo'ldi. Endi buni o'rniga onajonimiz nevaralarga mana shunaqangi chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan komplektlardan xarid qildilar. Alishtirib berdik. Bularni albatta sifatlari a'lo darajada, российский tilla hisoblanadi. Narxlarini ham anchagina arzon qilib tushib berdik. Onam, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat bolam. Rozimisiz bizdan? Rozimiz, rozimiz. Sog' bo'ling. Savdangiz bersin. Rahmat. Rahmat. Navbatdagi xaridimiz shunday qashsiz дорика uzugimiz bo'ldi. Yana bu bantik komplektimiz bu qashsiz modellar. Xo'sha narsalarni xo'sha qizimiz o'z o'zine подарка deb turibdi 14 fevralga. Sevishganlar kuni 14 fevral. Bizada Omad. sevgi yo'q shuga. O'sha narsa Rahmat, singlim, baraka omading bersin. bersin. Bo'p qolar tez arada. Shu 2026 yil o'ylagan niyatlaringizga erishing singlim. Ilohim, rahmat. Omadingizni bersin. Yaxshi. Hurmatli kuzatuvchilar, bu sotuvimiz ko'rishinglar mumkin eskirgan, toshlar qo'yilgan modelimizni grammini 1 million 100 ming so'mdan narxlab oldik, yaxshigina qilib. O'rniga mana shu chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan, hozirgi kundagi urf bo'ladigan, qolaversa, mulk tillani qilib berdik. Arzon narxlarda, российский sifatli tilla hisoblanadi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelishinglar mumkin. Tilla mulk bo'lmaydi deganlar diqqatiga, mana eskirgan, тем более qosh qo'yilgan modelni shunaqangi mulk tillaga alishtiryaptilar. Hammani do'konimizda kutib qolamiz. Sizga bo'lsa Yana shu navbatdagi xaridimiz shunday sevishganlar kunina o'zine подарка oldi. Ana shunday zo'r qadimgi komplektimiz bilan brilliant komplektimiz. Tabriklayman singlim, to'ylarga taq, bundan ham zo'rlarni yetirsin. Omad hammaga.